Gentra olaman deb niyat qilib yurganlar uchun bugun Grand Avtodan sizlarga bitta zo'r aksiya qilamiz, azizlar. Birdaniga 3 ta Gentrani qo'yamiz. 2022-yilda ishlab chiqarilgan ushbu mashinamizni atigi 700 dollar boshlang'ich to'lov bilan olib ketishingiz mumkin. Boshqa bir so'm xarajat qilmaysiz. GAI, notarius deb boshqa pulingizni olmaymiz. 700 dollarni olib kelib, bemalol ushbu mashinani olib ketishingiz mumkin, azizlar. Optra, американка, hamma narsalar qilib qo'yilgan. Ikkinchi mashinamizga keladigan bo'lsak, ushbu mashinamizdan 2022-yilda ishlab chiqarilgan avtomat коробка full. Ushbu mashinamizni 900 dollar boshlang'ich to'lov bilan bemalol olib ketishingiz mumkin. Boshqa bir so'm xarajat qilmaysiz. 900 dollarni olib kelasiz, bemalol mashinani olib ketaverasiz. Boshqa bir tiyin hech nimaga xarajat qilmaysiz. Uchinchi mashinamizga keladigan bo'lsak, aka, пачка holatda turibdi. Optra, американка lari bor. 2023-yilda ishlab chiqarilgan ushbu mashinamizni atigi 1100 dollar bilan bemalol olib ketishingiz mumkin, azizlar. Shoshilib qolinglar, juda ham zo'r imkoniyat. Faqat Grand Avto sizlar uchun zo'r aksiyalarni qilib borishda davom etadi, azizlar. Bizlardan uzoqlashmanglar. Videolarimizga like va подписка bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Savollaringiz bo'lsa, bemalol batafsil pastdagi raqamlarga telefon qiling. O'zingizni asrang. Sog' bo'ling.